Assalomu alaykum. Bugungi videomizda AliExpress mahsulotlarining track nomerlari, ya'ni mahsulotingiz yetib kelguncha qayerlarda kelayotganligini kuzatib turishni ko'rib chiqamiz. AliExpress mobil programmasiga kiramiz. My profil bo'limiga kirib, yuborilgan mahsulotlarimiz ro'yxatdan birorta mahsulotni ko'ramiz. Mana shu barcha mahsulotlar yuborilgan, yo'lga chiqqan, bularni bemalol kuzatib turishimiz mumkin. Demak, buni kuzatishimiz uchun mana bu yerda maxsus mana yozuvlar bor. Mana ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda отсиливание degan yozuv bor. Mana shu knopkani bosganimizda buyurtmamizni yuborilganligi haqida ma'lumotlarni, qayerga yuborilgan, qaysi kuryer kompaniya orqali yuborilgan va trek nomerlar haqida ma'lumotlari bor. Va bundan tashqari ushbu mahsulot ustiga bosib, mana bu yerda yana alohida mana informatsiya o dostavke, ya'ni dostavka haqida ma'lumot bo'limiga kirsak ham xuddi mana shu bo'limga kiramiz. Demak, ushbu smart soatimiz mana bu yerda yuboriluvchi manzili, mana bu yerda AliExpress standart shipping kuryer kompaniyasi tomonidan yuborilgan, mana bu yerda esa mana nomer отсиливание, ya'ni trek nomeri yozib qo'yilgan. Ushbu trek nomer yordamida biz buyurtma bergan mahsulotimizni qayerga yetib kelganligini kuzatib turishimiz mumkin. Buning uchun bizga bir nechta shunday saytlar yordam berdi. Birinchi navbatda ushbu trek nomerini kopirovat qilib olamiz. Mana ko'chirib oldik. Keyin esa brauzer yordamida shunday saytlardan yozamiz. Biz ko'proq foydalanadigan mana shu 17track.net sayti. Demak, mana shu yerga trek nomerimizni yozishimiz kerak va отследить tugmasini bosamiz. Ma'lumotlar yuklanmoqda. Mana ko'rishimiz mumkin. Bu ushbu ma'lumotdan 2020 yil 27 fevral kuni Andijonga yetib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Ushbu trek nomer shunday ko'rsatmoqda. Demak, 26 fevral kuni Andijon xalqaro aeroportiga yetib kelgan. Keyin esa 27 fevral kuni Andijon pochtasiga yetib kelgan. Hozir bu ma'lumotlar 17track.net saytining bizga bergan ma'lumotlari hisoblanadi. Ushbu saytning mobil programmasi bor, telefoningizga o'rnatib bemalol foydalanishingiz mumkin. Yana shunday saytlardan biri Track24 sayti. Bu ham ma'lumotlarni ancha aniq ko'rsatadi. Biz o'zimiz hozir ko'chirib olgan trek nomerimizni yozamiz va qidiruv tugmasini bosamiz. Ma'lumotlar yuklanmoqda. Mana ko'rishingiz mumkin, bu Track24 saytida biroz ko'proq ma'lumotlar bizga ko'rsatilmoqda. Mana demak, 8 fevral kuni pochtaga yuboruvchi pochtani olib yuborgan, ya'ni trek nomerini yozib AliExpressga kiritib qo'ygan va undan keyingi ma'lumotlar mana Xitoydan chiqib ketdi, Gonkongga yetib bordi, shunaqa ma'lumotlar 17 fevral kuni Toshkentga yuborilibdi, Singapurdan 26 fevral kuni Andijonga yetib kelibdi va 27 fevral kuni Andijon pochta ofisiga yetib kelibdi. Keyingisi yana bitta shunday sayt bor, gdeposilka.ru degan sayti. Siz o'zingizga qaysisi qulay bo'lsa, shundan bemalol foydalanishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, har xil saytlar bizga turli xil ma'lumotlarni bermoqda hozir. Xo'sh. Xullas, mana shu bir nechta saytlar yordamida trek nomerlarini bemalol kuzatib turishingiz mumkin. Endi trek nomeri qanday kuzatishni bilib oldik. Ushbu trek nomerlar orqali buyurtma bergan mahsulotimizni har doim ham aniq qayerda kelayotganligini kuzatib tura olmaymiz. Hozir omadimiz kelib, mana bu smart soatni trek nomerini ko'rganimizda barcha ma'lumotlarni ko'rdik, lekin mana bu nisbatan arzonroq, ya'ni 1 dollar 36 sentlik bo'lgan mahsulotni mana trek nomerini ko'radigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin.
China Post Ordinary Small Packet Plus, ya'ni Xitoy Melki paket orqali yuborilgan. Buni qanday farqi borligini sizlarga aytadigan bo'lsam, o'zimizni o'zbekchasiga tushuntiradigan bo'lsam, pochta xizmatlarida 2 xil trek nomerli mahsulotlar bo'ladi. Ya'ni zakaz trek nomer hamda Melki paketlar. Bu degani zakaznoy paketlar hamda Melki paketlar. Oddiy trek nomerini kuzatib bo'lmaydigan paketlar bo'ladi. Mana shu narxi arzon mahsulotlar odatda mana shunday qayerdaligini kuzatib turish imkoni yo'q holatda bizga yuboriladi. Yana ham tushunarliroq bo'lish uchun aytaman. Zakaznoy trek nomerlar odatda 5 dollardan qimmat bo'lgan mahsulotlarga beriladi. Masalan, mana shu smart soatimiz. Ko'rishingiz mumkin, AliExpress standart shipping orqali yuborilgan, ya'ni AliExpressning o'zining maxsus dostavkasi yordamida yuborilgan. Trek nomer ham biroz boshqacharoq, mana oxirgi raqamlari qaysi davlatdan yuborilganligini ko'rsatadi, demak bu Singapur ekan. Mana bu narxi arzonroq narsalar esa, mana shuni ham ko'ramiz, mana. 4PX Singapore Post OM Pro. Bu ham qayerdaligini kuzatib bo'lmaydigan mahsulot. Demak, zakaznoy trek nomerlarga narxi biroz qimmatroq mahsulotlarni trek nomerlarini keltirishimiz mumkin misol qilib, oddiy Melki paketlarga esa narxi 5 dollardan arzon bo'lgan mahsulotlarni trek nomerini misol keltirishimiz mumkin. Bu 5 dollardan arzon bo'lgan mahsulotlarni hech qaysi saytda aniq qayerda kelayotganligini ko'rib bo'lmaydi. Chunki ularni yo'l kirasi juda ham arzon bo'ladi va 1-2 dollarlik mahsulotlarni Xitoydagi sotuvchilar yuborayotganda qo'shimcha zakaz qilib trek nomer qimmatroq trek nomer orqali yuborgandan ko'ra shunday usulda yuborishni ma'qul ko'rishadi. Lekin bu Melki paketlar ikkala tarafga ham, ya'ni buyurtmachiga ham, sotuvchiga ham muammolar tug'dirishi mumkin. Chunki sotuvchi ham bu mahsulotni qayerda ketayotganligini ko'rmaydi. Sotib oluvchi ham, ya'ni xaridor ham u mahsulot qayerda kelayotganligini ko'rmaydi. Ikkala taraf ham 60 kun, ya'ni AliExpressdagi belgilangan muddat tugaguncha mahsulotni kutishga majbur. Agar sotuvchi 60 kunda xaridorga mahsulot yetib borganligini bilmasa, uni qo'lidan hech narsa kelmaydi. 5 dollardan qimmat bo'lgan mahsulotlarda esa, ya'ni zakaznoy trek nomerlarda esa har bitta harakat birma-bir maxsus saytlar yordamida ko'rsatib boriladi. Ya'ni Xitoydan chiqib ketdi, boshqa davlatga yetib bordi, O'zbekistonga yetib keldi, O'zbekistonni Toshkentda bo'ladigan bo'lsa, Toshkentga yetib bordi yoki Buxoroga yoki shunga o'xshagan har bitta ma'lumotlarni ko'rsatib turadi. Biz buyurtma berayotganimizda qanday qilib zakaznoy trek nomer orqali buyurtma berishni tanlashimiz mumkin? Masalan, mana shu smart soatga kirganimizda mana bepul dostavka O'zbekistonga. Ko'rishingiz mumkin, bесплатная dostavka, служба AliExpress standart shipping. Demak, mana shu mahsulotning ichida mana ko'ryapsizlar, 3 ta dostavka qiladigan kompaniya bor ekan. Birinchisi AliExpress standart shipping, keyingisi Singapore Post, keyingisi esa DHL kompaniyasi. DHL tezkor pochta bo'lib, narxi ham shunga yarasha mana 85 dollar, 12 kundan 23 kungacha keladi. AliExpress standart shipping odatda zakaznoy trek nomerlar orqali yuboradi. Ushbu soatimiz 10 dollarlik bo'lgani uchun shu orqali kelgan. Kings esa Singapore Post. Bu ham pullik zakaznoy trek nomerlar orqali yuboradi. Narxi mana shu 2 dollar atrofida. Bu 2 dollar 84 sent bo'lsa, mana hozir qolgan mahsulotlarni ham birortasini tanlab ko'ramiz va shunda aniq bilishimiz mumkin. Masalan, mana shu mahsulotni hozir kurier kompaniyasini ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, China Post Ordinary Small Packet Plus. Mana shu ham hatto 2 dollar 56 sent yo'l kira olsa ham, lekin Melki paket orqali yuborar ekan. Mana China Post Ordinary Small Packet, ya'ni kichkina paket. Shu usul bilan yuborar ekan va buni biz kuzatib tura olmaymiz, ya'ni siz va biz kuzata olmaymiz. Mana bu keyingi kurier kompaniya Yanwen Economic Airmail, bu ham Melki paket hisoblanadi, buni ham kuzata olmaymiz. Mana bu esa China Post Registered Airmail, ya'ni Xitoyning ro'yxatdan o'tkaziladigan havo jo'natmasi. Mana shu
kuryer kompaniyasini tanlasak, ushbu arzon mahsulotimiz, ya'ni 1 dollar 30 sentlik mahsulotimiz ham zakaz noy trek nomer orqali yetib keladi, ammo 5 dollar 3 sent qo'shimcha to'lov qilishimiz kerak. Mana AliExpress standart shippingni ham ko'rishingiz mumkin. Bu mahsulot uchun 6 dollar 22 sent qilib belgilangan ekan. Mana shunday holatda trek nomerlarimizni kuzatib turishimiz mumkin. Mana hattoki 2 dollar 44 sentlik mahsulotdan 2 ta buyurtma berganimizda 4 dollar 78 sent bo'lsa ham, hozir ko'ramiz. Mana dostavka bepul. China Post Ordinary Small Packet Plus, ya'ni Milky paket orqali O'zbekistonga yetib keladi. Hattoki narxini ko'rdinglar, 4 dollar 78 sent bo'lsa ham, Milky paket orqali, ya'ni kuzatish imkoniyati yo'q trek nomer orqali yuborilgan. Hozir bizda qanday imkoniyat borligini ko'rib chiqamiz. Mana China Post Ordinary Small Packet Plus, demak buni trek nomerini kuzatib bo'lmaydi. Mana bu yerda Kainao Super Economy Global, bunda ham kuzatib bo'lmaydi. Mana bu 4PX Singapore Post, bunda ham kuzatib bo'lmaydi. Yanwen, bunda ham kuzatib bo'lmaydi. Sunyu Economic Airmail, bunda ham kuzatib bo'lmaydi. Va so'ngisi Kingsda China Post Registered Airmail. Mana shu orqali tanlab buyurtma berganimizda, ya'ni qo'shimcha 2 dollar 48 sent to'laganimizda bizga zakaznoy trek nomer orqali yuborar ekan. Keyingisi AliExpress standart shipping, buni ham bilib oldik. Yana bitta ma'lumot o'rnidan aytib o'tishim kerak. AliExpressdagi mana shu mahsulotlarni kuzatib turish bo'limiga kiradigan bo'lganimizdagi mana bu samolyot belgisi, ya'ni mana 13 fevral kuni buyurtma berilgan va taxminan yetib kelish sanasi 20 fevraldan 12 martgacha deb yozilgan. Bu samolyot belgisi taxminan ko'rsatadi, shuning uchun bunga ishonib qolmang. Mana shu kelish muddati cho'zilishiga qarab bu samolyot sekin harakat qilishni boshlaydi. Masalan, mahsulotlar 60 kunda keladigan bo'lsa, ushbu samolyot 60 kun, ya'ni 55 kunda mana shu yerga kelib bo'lgan bo'ladi. Siz mahsulotni 20 kunda qabul qilib olsangiz ham, mana shu samolyot mana bu yerga yetib kelmaydi va o'zini yetib kelish muddatini kutib mana shu yergacha yetib keladi. Agar mahsulot 60 kunda yetib kelmasa, lekin siz sotuvchiga yana qo'shimcha kun qo'shtirishini aytsangiz, ushbu samolyot mana bu yerga yetib keladi va mana bu yerda gotovka отправки emas, mahsulot yetib keldi deb yozib qo'yishadi. Siz bunga ishonmasligingizni maslahat beramiz. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling.